Aynan siz orzu qilgan xonadon mana shu xonadon bo'lishi mumkin, hurmatli obunachilar. Shuning uchun videomizni oxirigacha ko'rib, o'tkazdirib olmasliklaringni so'rab qolaman. To'rxona 175 kvadratli xonadonimiz, lokatsiyasi Mirobod rayoni, Oybek metroda joylashgan xonadonimiz bo'ladi. Faraz qiling, uyni oldingiz, ota-onangizni yangi uyga olib kiryapsiz. Qanaqa hissiyot, qanaqa tushuntirib bergan bo'lardingiz? Men o'zimda shuni sinab ko'rmoqchiman. Faraz qiling, kirdik. Bu yoq bizni ona, ota, bu yoq bizni kirovish qismimiz, podyezddan etajimiz, 4-etaj. Qiynalmasligingiz uchun mana shu 4-etajdan xarid qildim. Bu yoqda tashqariga chiqib ketadigan-da o'zimizga qarab chiqib ketish uchun oynali zona. Bu yoqda ham komodlarimiz bor va mehmonlarimiz uchun aynan bu yerda bizni sanuzel qismimiz joylashgan. Vannalarini ham qarang, juda ham chiroyli xonadonimiz va koridorimizni albatta barcha mehmoningizga, barcha qadrdonlarimizga juda ham yoqadi. Bu yoqda o'zining shkoflari bor. Endi ona, ota, yuringlar. Bitta bu yoqni ko'rib chiqaylik, qaranglar. Mehmonxonamiz, amakimlar, ammamlar, xolamlar, xullas qarindoshlar kelganda hammaga bemalol joyimiz bor. Yumshoq mebellar eng sifatlilari bu xarid qilgan xonadonimizda. Bu yoqda esa o'tiradigan stol-stullar eng sifatlilari va menga yoqqani lustralarimiz, patologini ham balandligini qarang, menga juda ham yoqdi va lokatsiyani tushuntirib qo'ymoqchiman. Mana bu yoqda Oybek metro, xullas lokatsiyamiz super joy va endi ayollarimizni ko'p shu vaqt o'tadigan, ona sizda ham, ayolimda ham shu yerda vaqt ko'p o'tadi. Bu yoqda oshxona o'rnida bemalol foydalansak bo'ladi. Ko'rib turganingizdek, hamma narsasi eng sifatli narsalar ishlatilgan. Kojinning yumshoq mebellar, bu yoqqa mana choy ichib bemalol o'tirsalar bo'ladi. LG televizorlarimiz va texnikalarimiz hammasi bosh texnikalar ishlatilgan. Mana bu narsa, misol uchun siz ovqat qilyapsiz, suv kerak bo'lsa, addinda moykaga olib boryapmizda, mana shuni o'zida bemalol foydalansangiz bo'ladi. Mana vitichkalarimiz va bu yoqda mikrovolnovka, duxovka va xaridenilarimiz ham eng sifatlilari ishlatilgan. Mana bu yoqdan chiqib ketsak ham bo'ladi. Zalimizdan bemalol mana yopib foydalansak ham bo'ladi. Kelinglar. Endi ona, ota sizga aynan mana shu xonadonda, aynan mana shu xonani ilindim. Mana kirganingizda bu yoqda ham oynali zona umniy domlardan hisoblanadi. Alisa yordamida boshqariladi. Bu yoqda spalniy qismi, bu yoqda o'zini sanuzellari joylashgan. Bu uyimizda sanuzelimiz 3 ta. Bemalol mehmonlar ham kelib qolsa, hech qanaqa qiyinchilik bo'lmaydi. Bu yoqda esa bizni LG televizorlarimiz va mana ob-havomiz shunaqangi go'zalki, tashqarida bu yoqqa stol qo'yib, yomg'irlarda maza toza havodan nafas olib yashaydigan xonadon, onajon. Endi yuring. Sizning duolaringiz sabab shunaqa xonadonni xarid qildim. Mana bu yoqda esa garderobniy xonamiz joylashgan. Mana kiyim-kechagingizga hech qanaqa muammo yo'q. Bu yoqda mana suvenirlarni, dekorniy mahsulotlarni ham qo'yib qo'ysak bo'ladi yoki oyoq kiyimlarni. Bu yoqda esa yana garderobniy xonamiz joylashgan. Marhamat, ko'rishingiz mumkin. Sushilkalarimiz ham bor. Bu yerda yana bitta sanuzel qismimiz. Mana o'zini hamma sharoiti bor. Bu tarafimizda dushovoyi joylashgan. Endi farzandlarimni ham o'ylagan holda juda ham chiroyli yotoqxonani tanishtirib o'tmoqchiman. Mana bu yoqda dars qilib o'tirishlari uchun joylar, o'zining shkoflari va menda 3 ta farzand, hozircha ikkitasiga joy bor, lekin uchinchisiga ham qo'yamiz. Mana divanchamiz bor va o'zining chiroyligini dars qilib o'tirishlari uchun sharoitlar qilingan. Uyimizni remontini ham qarang, juda ham ideal remont qilingan. Koridorlarimiz. Xo'p, endi bu yana bitta spalniyimiz. Mana bu yoqda spalniy qismimiz. Spalniy esa o'zining juda ham chiroyli shkaflari, lustralari, LG televizorlarimiz va komodlarimiz. Uyimiz yoqqan bo'lsa, yaxshi niyat bilan, havas bilan shu yerda bitta laykni bosib, shunaqa to'rxona 150 dan katta kvadrat qarab yurgan yaqiningizga mana shu uyni yuborib qo'ysangiz, maqsadga muvofiq bo'lardi. Uyimizni narxiga keladigan bo'lsak, 465 ming narx aytamiz. Xudo xolisa kelsanglar, yanada chiroyli narxga beramiz. Sizlar bilan Muhibullo Madrahim bo'ldi. Orzular orziligicha qolmasligi uchun mana shu uyni qo'ldan boy berib yormanglar. Sog' bo'linglar.